navbatdagi va oxirgi bizani ushbu kursdagi videoyimiz bo'ladi ya'ni ushbu montaj jarayonini oxiriga yetkazdik uni montaj qilib bo'ldik titrlar effektlar пerxodlarni berib bo'ldik va uni endi eksport qilamiz manabu yerda o'zimizni maxsus oynasi bor eksport degan shuni ustiga bosamiz hop ushbu videoyimizga nom beramiz uni qayerga сахранить qilishni bu yerdan ko'rsatamiz bu yerda o'zimizga kerakli bo'lgan o'lchamni tanlaymiz sizlarga bitta zo'r maslahat iltimos full hd da video olgan bo'lsanglar full hd yoki undan past kacetvada soxranit qilinglar full da olib turib uni to'rt k katsda sохрanit qilgan bilan u to'rt k bo'lib qolmaydi u baribir to'rt kda monitorda yoki kattaroq sal monitorda yigirma yettitani monitorda ko'rsa ham full hd bilan to'rt kni farqi baribir bilinadi shuning uchun bor iloji boricha bor o'lchamda yoki qaysi platformaga qo'ymoqchi bo'lsanglar o'sha platformani tasvir o'lchamida videoni saxranit qilinglar og'iz urib ketdi gapiraverib hop bu yerdan biraini sifrlar chiqadi sonchi sonlar chiqadi shu orqali o'zgartiraman deb o'ylagdim ya'ni pastroq o'rtacha yaxshi kastom mana shu narsa kerak edi erinsanglar pastroq va o'rtacha yuqori kastvani tanlanglar bo'lmasa kastomni tanlab ishlaganinglarni man maslahat beraman ho'p ana endi bizada tanlashh ikkita variant bor cbr va bbr cbr degani o'zgarmas statis bitrate degani lekin bu baribir o'zgaradi ana qayerdadir bitrate ko'proq kamroq va vbr bu o'zgaruvchan bitrate degani harakat ko'p bo'lsa ko'proq joy beradi misol videoda kamroq harakatli joyda kamroq bitrate beradi ya'ni bu nima degani типа endi az sizlarga aytadigan bo'lsam sibrni qo'ysanglar videolarni hajmi ya'ni joyi kattaroq bo'ladi de, vibrda esa kichkinaroq bo'ladi lekin vbr sekinroq сохрani qiladi deb shunaqa nazarya berishgan lekin man buni пример pro dasturida vbr ruham bor sinab ko'rganman ikkalasi ham bir xil narsani сохрanit qiladi lekin vbr ancha sekin sохрниtь qiladi shuning uchun sbrga qo'yb сохранить qilishni o'rganing. agar sizlar youtube instagram boshqa nima deydi ixtiyoriy ijtimoiy tarmoqqa full hd videoni сохраnиtь qilayotgan bo'lsanglar buni 10 mingga qo'yinglar ya'ni 10 megabayt bo'ladi 10 mingga qo'ysanglar bu normal holat ijtimoiy tarmoqlarni ixtiyoriy uchun agar u full HD da bo'lsa agar 2K da bo'lsa 25 ga qo'yinglar 4K da bo'ladigan bo'lsa 35, 38 ga sakkizga bitrate bit ya'ni o'ttiz sakkiz mingga to'rt kad bo'ladigan bo'lsa bu eng kam lekin shu tomoshabin u ko'rish uchun yetarli sifat hisoblanadi mana bu o'n ming ham televizorda ham telefonda ham tiniq ko'rinadi full hd uchun ya'ni bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming saksonda olib o'sha videoni o'sha ka qiltganbo'lsanar o'n ming normal ho'p telegramlar uchun bo'ladigan bo'lsa misol telegramga to'rt yuz sakson piga qo'yasizlar mana bu br ham bir <coughs> ikki ming mingga qo'yib sохранить qilsanglar ham bo'ladi eng yaxshi variant sizlarga o'zinglar har xil bitetlara sохрanit qilib qilsanglar qaysi yaxshi qaysi yomon qaysida sifati tushib ketyapti qaysida tushmayapti shularni o'zinglar batafsil yaxshiroq bilib olasizlar kodik ikki yuz oltmish to'rtda turgani yaxshi mana bu hevik hop youtube kanalimizni ko'rsanglar ikki yuz oltmish to'rt va hevik degani ikki yuz oltmish besh degani ikkita kodikni nima farqi borligi haqida alohida video qilganmiz mana shu kodiklarni o'sha yerdan farqlab olsanglar bo'ladi format mp четыре mov shart emas fps o'ttiz yoki video yigirma beshta olingan bo'lsa yigirma beshta сохранить qilsanglar ham bo'ladi agar audioni ham sсохranit qilmoqchi bo'lsanglar eksport audio, audio qilib audioga ham галочка yoqib qo'yishinglar kerak ekan va uni qanaqa audioni сохранить qilishini ham ko'rsatishinglar kerak va ma, mani maslahatim mp trи normal lekin aacni ham сохранит qilsanglar bo'ladi vav endi yuqori sifatda saqlaydi qiladi vavda bo'ladigan bo'lsa lekin video bilan bo'lsa e сохранить qilsanglar ham bo'ladi bun asosiy eksporti настройкаlarni tushuntirdim barchasini yozib bo'ldik videoda taxminan nol to'rt yigirma sakkiz turgan nom turibdi o'zinlarga boshqa nom kerak bo'lsa uni ham сохраnit qilib qo'ysanglar bo'ladi yoki tiktokka yaxshi tarafi tik ulab qo'ysanlar primoy tik o'ziga bu yerdan qo'yish imkonini beradi k hop hammasi joyida biz buni papkani bosib qayerga сохранить qilishimizni ko'rsatamiz va shu bilan eksportni bossak bizani videoyimiz сохраnит qiladi va eng qizig'i mana yaxshi jihati videomizi vaqti to'rt minut qirq ikki sekund ekan biza bitrate o'n ming qilganimiz uchun uch yuz oltmish besh megabayt bo'ladi deb aytyapti ya'ni bitraytini o'zgartirib ko'rsanglar megabaytlar haqida ham ma'lumot chiqadi qaysi megabaytni video kerak bo'lsa o' shunaqa megabaytda to'g'irlab <laughs> olib ishlatsanglar bo'ladi charchamanglar sog' bo'linglar sizlar bilan keyingi kurslarda ko'rishguncha prофессиональный montaj o'rganmoqchi bo'lganlar uchun premер pro zo'r ikki kursini tavsiya qilaman u haqida pastda ma'lumotlar batafsil qoldirilgan charchamanglar primer pro zo'ru ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda